Assalomu alaykum. Mana biz do'konimizda pechkalar, aravalar, pechkalarni har xil razmerlaridan bor, обрисовка g'ishlari, qurilish uchun barcha materiallar bor. Mana suv shlangalar, o'choq, qozon, klenka, sementlarimiz bor, Reko sementlarimiz. 450 marka, narxi 33 500 so'm, ko'pagonlarga kelishtirib beramiz. Penoplexlarimiz bor. Donasi 9000 so'mdan 2lik razmerdagisi, 3lik razmerdagisi 17 000 so'mdan. Temir bochkalarimiz bor, 100 ming so'mdan. Suv shlankalarimiz bor. Santexnika mahsulotlari bor. Gofra trubalar, мешалка lar, manaqa vibratorlarimiz bor. Qurilish uchun barcha mahsulotlar bor. Mana chimlarimiz bor. Rodbon, Glad, Finish, наливной pol, кафель клей. Qurilish uchun kerakli barcha mahsulotlarimiz bor. Kimga kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Bizning manzil Namangan viloyati, Uchqo'rg'on tumani, Qo'g'ay qishlog'i. Доставка xizmatlari bor. Kelishilgan holda. E'tiboringlar uchun rahmat.